Xato qilish inson fitratiga xos biroz, biroq o'z xatolaridan to'g'ri xulosa chiqarib, vaqtida hayotini izga solish ham uning o'z qo'lida. Shu bois ham bugun o'z xatolaridan chin ko'ngildan pushaymon shaxslarning jazosi yengillashtirilib, ularga insonparvarlik tamoyili qo'llanilmoqda. Xususan Navoiy viloyatida probatsiya hisobida turgan qilmishidan pushaymon bo'lgan bir guruh mahkumlarning jazolari yengillashtirildi. Muxbirimiz Shiringul Asoyeva bu haqda batafsil hikoya qiladi. Jamiyatimizda belgilangan me'yoriy talablarga amal qilmaslik yoki turli sabablar bilan huquqbuzarlik sodir etgan kishi albatta qonun oldida javob beradi. Bu jarayonda jinoyat sodir etgan shaxslarni axloqan tuzatish, ularni jamiyatdan ajratmagan holda jamoatchilik bilan uzviy hamkorlikda qayta tarbiyalash masalasiga e'tibor qaratilgan. Mana bu fuqarolar ham o'z qilgan qilmishi uchun ichki ishlar organlari probatsiya guruhi nazoratiga olingan edi. O'tgan vaqt mobaynida olib borilgan tushuntirish targ'ibotlar natijasida tartibga o'z vaqtida rioya etganligi bois jinoyat ishlari bo'yicha Karmana tuman sudiga kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. Zarar qoplandimi? Qoplandi. Qoplangan zarar. Boshqa biror jinoyatlarga aloqang yo'qmi? Sud jarayonida ko'rilgan ish yakuni bo'yicha mehnatga halol munosabatda bo'lganligi, qilgan jinoyatidan chin ko'ngildan pushaymonligi, tuzalish yo'liga qat'iy o'tganligi sababli 11 nafar nazoratdagi fuqarolarga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73 moddasiga asosan o'talmay qolgan jazosidan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. 2023 yil, o'g'li jinoyatini sodir qilgan hozirda mana 3 yil 20 kun ozodlikni cheklash jazosidan muddatdan oldin 1 yil 14 oyda ozod qilindim. Shu qilgan ishlarimdan pushaymonman. Hozirda mana Akfa kompaniyasida haydovchi vazifasida ishlab kelyapman. Oliy ta'limda o'qishni davom ettiryapman. Kelajakda maqsadlarimiz ko'p, shularni amalga oshirish niyatida bizlar. Afsuski, probatsiya hisobida bo'lgan mahkumlarda har doim ham ijobiy o'zgarishlar kuzatavermaydi. Shu kuni soha vakillarining taqdimnomasiga asosan, o'z qilmishidan xulosa chiqarish o'rniga jazo muddati davomida yana qayta xatoliklarga yo'l qo'ygan bir nafar mahkumning jazosi og'irroq jazo turiga almashtirildi. Shiringul Asoyeva, Sevdiyor Sattorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.